Assalomu alaykum. Haftajayim profilimiz kuzatuvchi. Bizni ijtimoiy tarmoqdan, Instagram, YouTube, TikTokdan kuzatuvchi yor birodar, podpishchilarimiz va musofirlar. Bizda shunday yangilik borki, 40-50 dan ortiq mashina olib kelib qo'ydik. Ya'ni bular 2019 yildan 2023 yilgacha ishlab chiqarilgan avtomashinalar. Spark, Gentra, Cobalt, Nexus 3, Malibu, Tracker, Damazlarimiz bor. Bosh to'lovsiz. Qaysi birindir bosh to'lovi 500 dollar, qaysi birindiriki 1000 dollar, qaysi birindiriki 1500 dollar. Xullas 500 dollardan 2000 dollargacha bo'lgan bosh to'lov bo'lsa, bitta pasport bilan, kredit istoriyangiz toza bo'lsa, pravelingiz bo'lsa, o'zingizni nomingizga rasmiylashtirib beramiz. Faqatgina kredit istoriyangiz toza bo'lishi kerak va pravelingiz bo'lishi kerak. Marhamat, operatorimizga bitta mashinalarni ko'rsatib olasiz. Har xil turdagi GM, Spark, Cobalt, Nexus, Gentra, Tracker, Malibu, Damas hamma mashinamiz bor. Joyimizda shundan iboratki, Toshkent shahar Sergeli mashina bozoriga kevurishingizga mashina bozoriga yetmasdan 200 metr chap qo'lingizda metan zapravka chiqurish joyida bizani mashinalarimiz qo'yilgan. Bemalol kelib, telefon nomerlarimizga murojaat qilsangiz, bolalar adresimizni tushuntirishadi. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Bosh to'lovsiz ham mashinalar bor. 500 dollarga ham bor, 1000 dollarga ham bor, 1,5 ming dollarga ham bor. Videoni iloji boricha maksimal darajada tarqatinglar. Ko'pchilik ko'rsa, ulashsa bir-biriga mashinalarimizni kimlardir egalarini topadi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.